Assalomu alaykum. Daryo o'z nashridan Og'abek Samisov. Ikkita savolim bor edi. Avvalgi yillarda bilamiz turli tashkilotlar, masalan, hokimiyatlar tomonidan fermer va dehqonlarning bug'doy mahsulotlarini majburiy olib qo'yish holatlari ham kuzatilgandi. Endilikda bu jarayonlar qanday bo'ladi? Agar yana shunday holatlar yuzaga kelsa, fermerlarni, dehqonlarni kim qanday tarzda himoya qiladi? İkinci savolim bu savol bilan bevosita bog'liq. Masalan, fermerlar don mahsulotlarini saqlashda o'zlari xohlagandek saqlashadimi yoki don mahsulotlarini maxsus saqlash joylariga olib borib saqlashadimi? Shu borada ham izoh bersangiz, rahmat. Bundan keyin o'zi bergan savolingizdan ham ko'rinib turibdi. Bundan buyog'i agar mana shu prezidentning shu topshirig'idan keyin ham fermer xo'jaliklari tomonidan ortiqcha yetishtirilgan mahsulotni majburiy tartibda olib qo'yishga yo'l qo'yiladigan taqdirda birinchi navbatda davlat organ hisoblanadigan prokurorlik nazorati o'rnatilgan. Biz ishonamizki, prokuratura organlari tizimlari tomonidan prezidentning bu bergan topshirig'i besamar ketmaydi. Albatta, bu sohada prokurorlik nazorati bilan bir vaqtning o'zida respublika fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashlari jamoatchilik nazoratini birgalikda hamkorlikda olib boramiz. O'ylaymizki, biz hozirgi kunda bu masalada sobit qadam bo'lib turibmiz. Alohida nazoratga olganmiz. Prokuratura organları bilan biz alohida birgalikda hamkorlik qilib nazoratga olamiz da bunu mavsumda eson omon prezidentning topshirig'ida ko'rsatilgan darajadagiga deb qilib bajarilishini ta'minlashga erishamiz. Biz bunu alohida nazoratga olganmiz. Bizning asosiy vazifamiz ham davlat nazorat organları bilan birgalikda jamoatchilik nazoratini o'rnatamiz. Nasib bo'lsa prezidentning bu topshirig'i bekamukuz bajarilishiga erishamiz deb ishontiramiz sizlarni. Boya qishloq xo'jalik vazirligi vakili ham aytib o'tdilar, 7 million 700 ming tonna bu yil rejalashtirilgan. Ma'lumki, ob-havo bu yil yaxshi keldi, fermer xo'jaliklariga bu yil juda ham xudoim berdi. Shuni hisobga olganda, hammasi o'zining imkoniyatidan kelib chiqib, o'zini saqlash omborlarida saqlaydi. Bunda masala yo'q. Lekin bu yil shunday bir tartib o'rnatilyaptiki, fermer xo'jaliklarini birjaga chiqarib ishlashi o'rgatish maqsadida 500 ming tonnani davlat tomonidan tekinga saqlab berish ta'minlanadigan bo'ldi. Ikkinchisi, fermer xo'jaligi dalasidan shu saqlab beruvchi bizning moliyaviy agentimiz, o'sha saqlab berish bo'yicha agentimizni xirmoniga olib kirish ham yo'lkiralarigacha to'lab beriladigan bo'ldi. U degani fermer xo'jaliklariga faqat dalada o'rib bersa, mashinasiga o'rilganda davlat tomonidan olib kelib xirmonda saqlab beriladi. Saqlab bergandan keyin uni qo'liga topshirish dalolatnomasi beriladi. Qabi vaqtincha saqlab berish haqidagi o'sha dalolatnoma beriladi. Shu dalolatnomani ko'rsatgan holda birjaga qo'yib, o'sha turgan omborni adresini ko'rsatib, o'zini mahsulotini birjaga qo'yib sotaveradi fermer xo'jaligi. Bu bo'yicha seminarlar birja tashkilot tovar xomashyo birjasi tomonidan tashkillashtirilgan. Hozir hududlarda seminarlar ketyapti. O'tyapti. Endi asosiy masala o'sha saqlab berganimizdan keyin ertaga uni olib chiqib sotgandan keyin o'sha sotib olgan tadbirkor kelib o'sha adresda o'sha fermerni saqlash da'vatnomasini berib o'ziga ortib olib chiqib ketaveradi. Ortib berishgacha tekin davlat tomonidan qoplab beriladi. Bularni hammasi hisob-kitob qilingan. Shuning uchun bu narsa bugungi kunda fermerlarda juda katta saqlashda qiyinchilik tug'dirishga olib kelish kerak emas. Maqsad shu. Bug'doyni yaxshilab saqlab berish. Sotish fermer xo'jaligi o'zida. Chunki uni balansda bo'lgandan keyin uning egasi faqat fermer bo'ladi. Vaqtincha saqlab berish davlat hisobidan bo'ladi. 2 million 550 ming tonnani, 500 ming tonnasi bu yerda urug'lik ham o'tiribdi. 500 ming tonnasi g'alla yetishtiruvchi fermer va klasterlari vaqtinchalik saqlash uchun don korxonalarida hozirgi kunda 4 million tonnali yopiq sig'imlari iborat. Bundan 178 ta laboratoriya, 274 ta temir yo'l va avtomobil tarozilari, 78 ta ag'dargichlar, 117 ta don tozalash mashinalari. Bu konditsiyaga keltirib, fermerlari o'sha topshirgan 500 ming tonnasi adrasdagi aytganlar. Nes nobud qilmasdan saqlab qabul qilishidan boshlab, to birjaga qo'yib savdo qilib, o'sha xarid qilingan mijozga yetkazib berishgacha bo'lgan jarayonni don mahsulotlar bo'yinda zimmasida. Bo'yicha hamma sharoitlar yaratilgan.